Bizga ma'lumki, yo'l harakati qoidalarida 5-16, ya'ni piyodalar o'tish joyini bildiruvchi yo'l belgi qo'yilgan joyda albatta piyodalarning xavfsiz harakatlarni o'tishlari uchun yo'lak tashkil etilgan. Biz hozir piyoda bilan bog'liq sodir etilgan yo'l transport hodisasi bo'yicha voqea joyiga yetib keldik. Ko'rib turganingizdek, ushbu piyodalar yo'lagi, ya'ni piyodalar o'tish joyidan 10 metrlar chamasi uzoqlikda o'sha piyodani urib yuborish bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Bu endi holat, siz aytdingiz, qanaqa mashinada kelyapsiz, kim bilan kelyapsiz? Kishda kelyapsiz. Aha. Jo'ram bilan. Bu og'aynizmi? Siz oldingizda o'tirdingiz, haydovchining yonida. Aha. Uni bilmayman, shunda keldi, yonimda mashina turdi. Aha. Yonimda mashina yonib o'tib ketdi, odam tushib qoldi. Keyingi holat. Urildi, mashina to'xtadi. Keldimda, keldik ekanamizlar. Yordam bermoqchi bo'ldi. Yonimda ham odamlar bor edi, bitta taksi to'xtatib berdi, o'zim nimaga bordim, ishtiqamni balisha qilib. Bizga ma'lumki, o'sha qishki mavsumda yog'ingarchilik tufayli haydovchilarda o'sha ko'rish imkoniyati albatta cheklanadi. Bundan tashqari haydovchi piyodalar ham harakat ishtirokchi sifatida tungi vaqtda harakatlanayotganda albatta ustlarida o'sha yorqin matodan tikilgan kiyimlardan foydalanishlari yoki bo'lmasa o'z xavfsizliklarini o'ylagan holatda o'sha xavfsizlik nimchalari, ya'ni nur qaytaruvchi nimchalardan foydalansa albatta maqsadga muvofiq bo'lar edi.